Haqiqiy kuch bu qurol ko'targan odamda emas, balki uni ishlatishga hojat qoldirmagan odamda. Jinoyat olamida haqiqiy kuch qanday qo'lga kiritiladi? Qo'rquv bilanmi, pul yoki zo'ravonlik bilan? Bu savollarga Jasur Firunzayev bugun oydinlik kiritadi. Tasavvur qiling, siz jinoyat olamining eng yuqori vakillari bilan bir dasturxondasiz. Bir tarafda panjara ortida o'tirgan, lekin butun qamoqxonani va tashqi jinoiy dunyoni boshqaradigan odam. Ikkinchi tarafda soyadagi hukumat. U davlat tizimiga kirib borgan va qonun yordamida noqonuniy ishlar qiladi. Mafiya bu tizim davlat ichiga singib ketgan va odamlarga go'yoki xavfsizlik taklif qiladi. Lekin haqiqat shundaki, mafiyalarga faqat bir narsa kerak: hukmronlik. Ular hokimiyatni qo'lga olish uchun qonunlardan foydalanadi, ammo shu bilan birga o'sha qonunlarni buzishdan ham tap tortmaydi. А кто? Скажи всем! Сапунов Иван Антипович. Вор! Вор. Vor va zakoni faqat vorlar qoidalariga amal qilib yashaydigan jinoyat olamining elitasi. Ular davlat tizimiga aralashmaydi, o'zlarining qonunlariga asosan hukm chiqaradi. Qo'lida na davlat na rasmiy hokimiyat bor, faqat obro' va so'z. Lekin bu so'z oddiy buyruq emas, bu jinoyat olamining qonuniy qoidasi. Tarix shuni ko'rsatadiki, jinoiy olamga faqat ikki toifa odam moslasha oladi: so'zida turadiganlar va shafqatsizlar. Birinchisi hurmat ortidan, ikkinchisi qo'rquv ortidan boradi. Lekin haqiqiy kuch qayerda? Bugun biz vor va zakoni va mafiyaning dunyo miqyosidagi ta'sir kuchini ko'rib chiqamiz. Zerikmasligingiz uchun ma'noli gaplardan foydalanaman. Ikkita asosiy legendarni gap ketadi. Biri vorlarga, ikkinchisi mafiyaga tegishli. Shu gapni topib kommentariyaga yozing, men uni topib zakripit qilaman yoki keyingi videoda nasib bo'lsa ekranda ko'rsataman. Bu Xarizmatik kanalimdagi birinchi video. Boshqa dunyo kanalimda bitta video eslamay 50 mingga yaqin obunachi olib kelgan. Video rekka chiqmasa bu qiyin masala, lekin hammasi sizning qo'lingizda. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, umid qilamanki rekordni yangilaymiz. Videoni o'zidan vor yasab olganda u sizga jo'natib qo'ying. Hech bo'lmaganda xarizmani kuchaytirib oladi, chunki Xarizmatik kanalda faqat foydali kontent. Jinoyat olamida faqat kuchli bo'lish yetarli emas, asosiysi omon qolish. Bu ikki tizimni solishtirish uchun ularning kelib chiqishi va eng qudratli shaxslarini bilib olishimiz kerak. Quyida vor va zakoniylarning kelib chiqishi. Vor uchun eng katta boylik bu hurmat. Pul keladi ketadi, lekin yo'qotilgan obro' hech qachon qaytib kelmaydi. Стекала с гуся вода с двумя головами. Vor va zakoniy tizimi Rossiya imperiyasining oxirgi yillarida 19-asr oxiri 20-asr boshlarida shakllana boshladi. O'sha davrda Rossiya qamoqxonalarida jinoyatchilar orasida o'ziga xos iyerarxiya paydo bo'ldi. Bu jinoiy guruhlar faqat o'z qoidalariga amal qiladigan tizim yaratishga harakat qilishdi. Vorlar haqiqiy kuchga Sovet ittifoqi davrida, ayniqsa Stalin davrida 1930-50-yillarda ega bo'ldi. Stalin davrida millionlab odamlar Gulag lageriga yuborildi. Bu lagerda oddiy mahbuslar va tajribali jinoyatchilar aralashib ketdi. Aynan shu yerda vor va zakoniy tizimi aniq shakllandi. Gulagda asosiy guruh paydo bo'ldi. Vorlar davlat bilan hech qanday hamkorlik qilmaydigan jinoyatchilar. Ular qamoqxonada o'z jamoasini yaratib qattiq intizom yaratishdi. Suka urushi 1940-yillar Ikkinchi jahon urushida ba'zi vorlar urushga borishga rozi bo'lishdi, lekin bu ularning qoidalarini buzganligini anglatadi. Urushdan keyin lagerga qaytgan bu odamlar Suka xoin deb e'lon qilindi va vorlar o'rtasida qonli urush boshlandi. 1940-yillarda vorlar qamoqxonalarning to'liq nazoratini qo'lga olishdi. Har bir lagerda vorlar va oddiy mahbuslar o'rtasida qat'iy tartib o'rnatildi. Vor va zakoniy bo'lish uchun qattiq qoidalarga rioya qilish kerak edi. Bu qoidalar oddiy jinoyatchilar bilan vorlarni ajratib turardi. Davlat bilan hech qanday aloqaga kirishmaslik, hukumat, politsiya, harbiy xizmat va siyosat vorlar uchun mutlaqo taqiqlangan. Vorlar jinoyatdan boshqa narsaga qiziqmasligi kerak. Hech qanday rasmiy ish yoki rasmiy tadbirkorlik bilan shug'ullanish mumkin emas. Vor hech qachon pul yoki boylik ortidan quvmasligi kerak. Uning katta kapitali bu so'zi va obro'sidir. Qoidalarni buzgan har kim jazolanishi kerak. Agar kimdir vorlar qoidasini buzsa, u qanchalik kuchli bo'lishidan qat'iy nazar jazolanadi. Ko'pincha bunday odamlarning jazosi o'lim bo'lgan. Bizning dunyoyimizda kecha do'st bo'lgan odam bugun dushman bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishonch eng qimmat narsa. Endi mafiyaning kelib chiqishi. Bu uyushgan jinoiy tashkilot bo'lib, uning ildizlari Italiya, xususan Sitsiliyaga borib taqaladi.
Tarixan mafiyaning kelib chiqishi 19-asrga to'g'ri keladi. Sitsiliyaning tarixiy sharoiti. O'rta asrlarda bu hudud turli bosqinchi kuchlar tomonidan boshqarilgan. Ispanlar, normandlar, arablar va boshqalar. Markaziy hokimiyatning zaifligi sababli mahalliy aholi o'zini xavfsizligini ta'minlash uchun o'ziga xos jinoiy tuzilmalarni yaratgan. Yirik yer egalari dehqonlarni boshqarish uchun yo'llanma qurolli guruhlardan foydalangan. Bu guruhlar keyinchalik mafiyaga aylangan. Davlat boshqaruvi zaif bo'lgan joylarda mafiyalar sud va huquqni muhofaza qilish organlarini o'z nazoratiga olgan. Mafiyaning eng mashhur turlari: Sitsiliya mafiyasi Cosa Nostra, Neapol mafiyasi Camorra, Amerika mafiyasi Cosa Nostraning AQShga kelib rivojlangan ko'rinishi. Mafiyaning ichki tizimi qat'iy g'oyalarga asoslangan bo'lib, unga amal qilmaslik o'lim bilan jazolanishi mumkin. Omerta, sukut saqlash mafiyaning eng muhim qonuni. A'zo qamoqqa tushsa ham huquq-tartibot organlariga hech qanday ma'lumot bermasligi shart. Hurmat va itoat. Mafiya boshlig'iga va yuqori martabali a'zoga so'zsiz itoat qilish shart. Xiyonatga yo'l qo'yilmaydi. Tashkilot ichida xoinlik qilganlar shafqatsiz jazolanadi. Oilaviy qadriyatlar. Mafiyalarda oila muqaddas hisoblanadi. Oilaga zarar yetkazgan yoki oilasini e'tiborsiz qoldirgan mafiyos obro'sizlanadi. Mafiyaga a'zo bo'lish. Yangi a'zo qabul qilinishdan oldin sinovdan o'tish kerak. Ko'pincha sodiqligini isbotlash uchun jinoiy topshiriq bajarish talab qilinadi. Tashqi dunyo bilan aloqani cheklash. Mafiya ichki sirlarini oddiy odamlarga yoki tashqi kuchlarga oshkor qilmaslik muhim hisoblanadi. Mafiyaning bu qoidalari unga 100 yillardan beri yashab kelishga imkon bergan va jinoyat dunyosida ta'sirini saqlab qolgan. Kelib chiqishlar haqida bilib oldiki, mafiya va vor v zakonilari o'rtasidagi asosiy farq ularning kelib chiqishi va davlat bilan ishlash yoki ishlamasligidadir. Mafiya biznes va korrupsiya orqali kuchaygan. Vor v zakoni esa qamoqxonada shakllangan va qat'iy kodekslarga asosan. Jinoiy qadamlar o'xshash bo'lsa-da, lekin asosiy qadamlar katta farqli. Masalan, vorlar kodeksida oila qurish taqiqlangan, chunki bu ularning jinoiy dunyoga to'liq sodiqligiga putur yetkazadi. Vorning zaif tomoni bo'lmasligi kerak. Oila qurish uning faoliyatiga xalal berishi mumkin, chunki u dushmanlariga qarshi himoyasiz qoladi. Ular jinoiy guruhni o'z oilasi deb bilishi kerak va shaxsiy manfaatlarga emas, balki guruh manfaatiga xizmat qilishi lozim. Vorlik nasldan naslga o'tmaydi, ya'ni vorning farzandlari bo'lsa ham ular avtomatik ravishda vor bo'la olmaydi. 1990-yillar va undan keyingi davrda ba'zi vorlar qoidalarni yumshatgan. Sovet ittifoqi qulagach kriminal dunyo biznes va siyosatga yaqinlashdi. Bu esa ba'zi vorlar uchun oila va farzand ko'rish imkoniyatini yaratdi. Masalan, taniqli vorlardan biri Aslan Usayan, Det Hasan oilali bo'lsa ham jinoiy olamda yetakchi bo'lib qolgan. An'anaga ko'ra vor uylanmasligi kerak. Aks holda u obro'sini yo'qotishi yoki tizimdan chiqarilishi mumkin. Biroq zamonaviy vorlar orasida bu qoidaga unchalik qat'iy amal qilinmayapti. Va ba'zi vorlar oila qurib, hatto biznes yoki siyosat bilan shug'ullanishga ham harakat qilmoqda. Shunga qaramay, eng an'anaviy vorlar hali ham oila zaiflik deb hisoblaydi. Mafiyada esa oila qurish taqiqlanmagan. Aksincha, mafiyachilar uchun oila muhim ahamiyatga ega. Bu vor v zakoni bilan mafiyaning asosiy farqlaridan biridir. Agar vorlar butun hayotini jinoyat dunyosiga bag'ishlashi va shaxsiy hayotidan voz kechish kerak bo'lsa, mafiyada aksincha, oila kuch va barqarorlik ramzi sifatida qaraladi. Mafiya, ayniqsa Sitsiliya mafiyasi Cosa Nostra oilaviy tuzilishga asoslangan. Mafiya klanlari oila deb nomlangan va bu tizim avloddan avlodga o'tib kelgan. Katta mafiyozning farzandlari ham mafiyaga qo'shilishi mumkin. Bu esa tuzilmani yanada mustahkam qiladi. Oila mafiyachilar uchun nafaqat shaxsiy hayotning bir qismi, balki mafiyaviy tuzilmaning muhim elementi hisoblanadi. Mafiya 19-asr Italiya Sitsiliyada shakllangan bo'lsa, vor v zakoni 1920-30-yillarda Sovet ittifoqi qamoqxonalarida paydo bo'lgan. Mafiya tuzilishi oila yoki klan prinsipi asosida tuzilgan, avloddan avlodga o'tadigan tizim. Vor v zakoni tuzilishi esa mustaqil jinoyatchilar orasidan eng kuchlilari tanlanadi, meros qolmaydi. Mafiya oilaviy sadoqat, kuch ishlatish va biznes ustidan nazoratga asoslanadi. Vor qattiq jinoiy kodeksga ega. Davlatga aralashish qat'iyan taqiqlanadi. Mafiya davlat tizimiga kirib borib, politsiya siyosatchilarni sotib oladi. Vorlar davlat va hokimiyatni butunlay rad etadi. Hech qanday hamkorlik qilmaydi. Har ikkala tizimda ham itoatsizlik, xiyonat, o'lim yoki og'ir jazo bilan tugaydi. Kim bilan o'tirganingga emas, atrofda kim yo'qligiga ham e'tibor ber.
ularning kelib chiqishi, qonun qoidalari va ularning farqini bilib oldik. Endi bu tuzilmalarning eng qudratli shaxslari haqida bilib olsak, 3 tadan fakt keltiraman. Zaxariy Kalashev, ya'ni Shakro Maladoy 1953-yilda Gruziyaning Tbilisi shahrida tug'ilgan. 90-yillardan boshlab postsovet jinoyat olamining eng nufuzli vakillaridan biriga aylangan. Shakro Maladoy Rossiya, Gruziya va Yevropadagi yirik jinoiy tizimlarni boshqargan. Xalqaro miqyosda ham katta ta'sirga ega bo'lgan. Asosiy daromad manbalari noqonuniy qimor, reket, pul yuvish va kontrabanda edi. U ayniqsa Rossiyadagi Abshiyak jinoiy jamg'arma ustidan nazoratni o'rnatgan va ko'plab kriminal guruhlarni boshqargan. 2000-yillarning boshida u Yevropaga ko'chib o'tib, Ispaniyada katta jinoiy tarmoqlarni yo'lga qo'ygan va noqonuniy moliyaviy operatsiyalarni boshqargan. Ispaniya hukumati uni Yevropadagi eng yirik jinoiy pul yuvish tizimining rahbari deb e'lon qilgan. Shakro Maladoy o'zining shafqatsizligi bilan ham mashhur bo'lgan. U o'z dushmanlariga nisbatan qattiqqo'l va ayovsiz munosabatda bo'lib, o'z jinoiy tizimini himoya qilish uchun har qanday choralarni ko'rishga tayyor edi. Unga qarshi chiqqan rahbarlar sirli ravishda yo'q qilingan yoki og'ir jazoga duchor bo'lgan. Ayniqsa vorlar olamidagi ichki nizolar payti u ko'plab o'ziga qarshi chiqqanlarni yo'q qilishga buyruq bergan. Shakro Maladoyning asosiy dushmanlaridan biri Det Hasan bo'lgan. Ular o'rtasidagi qarama-qarshilik Rossiya jinoyat olamini ikkiga bo'lib yuborgan. Det Hasan o'z ta'sir doirasini kengaytirishga harakat qilganda, Shakro Maladoy unga qarshi chiqqan va bu nizo ko'plab qotilliklar va jinoyat urushlariga sabab bo'lgan. 2013-yilda Det Hasan o'ldirilgach, Shakro Maladoy jinoyat olamidagi ta'sirini yanada mustahkamlashga harakat qilgan. 2006-yilda u Ispaniyada hibsga olinib, 2010-yilda Rossiyaga ekstraditsiya qilingan. Rossiyada u uzoq muddatli qamoq jazosiga hukm qilingan bo'lsa-da, uning ta'siri hali ham sezilib turibdi. Shakro Maladoy vorlar tizimidagi eng qudratli shaxslardan biri bo'lib, uning jinoiy merosi turli jinoyat guruhlari tomonidan hanuz davom ettirilmoqda. Det Hasan, Aslan Usayan 1937-yilda Gruziyaning Tbilisi shahrida tug'ilgan. 20-asrning ikkinchi yarmidan boshlab postsovet jinoyat olamining eng nufuzli vorlaridan biriga aylangan. Rossiya, Gruziya va MDH mamlakatlaridagi ko'plab jinoiy guruhlarni boshqargan va vor va zakoniy tizimining eng qudratli yetakchilaridan biri bo'lgan. Det Hasan 1990-yillarda postsovet jinoyat olamida yetakchi mavqega ega bo'lib, ko'plab yirik reket sxemalarini nazorat qilgan. U Rossiya, Gruziya, Armaniston va Markaziy Osiyodagi jinoiy guruhlarni o'ziga bo'ysundira olgan. Ayniqsa Rossiyaning ko'plab mintaqalarida uning odamlari hukmronlik qilgan. Det Hasanning asosiy daromad manbalari reket, noqonuniy qimorxona biznesi, giyohvand moddalar savdosi va xalqaro pul yuvish sxemalaridan iborat bo'lgan. U Abshiyak, ya'ni jamg'arma ustidan qat'iy nazorat o'rnatib, Rossiya va MDH davlatlaridagi ko'plab jinoiy guruhlardan ulush olib turgan. Uning moliyaviy imperiyasi milliardlab dollarga baholangan va xalqaro jinoyat tarmoqlari bilan bog'langan. Aniq summa, lekin sirligicha qolmoqda. Det Hasan o'z dushmanlariga nisbatan shafqatsiz bo'lgan va unga qarshi chiqqan ko'plab shaxslar sirli ravishda yo'q qilingan. U jinoyat olamidagi qoidalarni qat'iy nazorat qilgan. Unga bo'ysunmagan vorlar og'ir jazoga tortilgan. Ayniqsa Rossiyadagi kriminal urushlar paytida uning raqiblari va ishonchsiz sheriklari yo'q qilingan. Uning eng katta dushmanlari Shakro Maladoy va Ravshan Lenkaranskiy bo'lgan. Det Hasan va Shakro Maladoy o'rtasidagi ziddiyat 2000-yillarning boshida avj olgan. Bu nizo Rossiya jinoyat olamini ikkiga ajratib yuborgan. Shakro Maladoy va uning tarafdorlari Det Hasanning Abshiyak ustidan nazoratini yo'q qilishga harakat qilgan. Bundan tashqari Det Hasan Rossiyadagi ba'zi yirik kriminal guruhlar bilan ham raqobatda bo'lgan. U 2013-yil 16-yanvar kuni Moskvada otib o'ldirilgan. U restorandan chiqayotganda snayper tomonidan boshi va ko'krak qismiga o'q yegan. Bu qotillik ortida Shakro Maladoy va Ravshan Lenkaranskiy turgan degan taxminlar mavjud, lekin rasmiy jihatdan bu ishning buyurtmachisi noma'lum qolgan. Det Hasan o'limidan keyin Rossiya jinoyat olamida kuchli burilish yuz bergan. Vorlar o'rtasida nizolar yanada kuchaygan. Shunga qaramay uning merosi hanuzgacha postsovet jinoyat tizimida sezilib turibdi. Vyacheslav Ivankov, ya'ni Yaponchik 1940-yilda Rossiyaning Moskva shahrida tug'ilgan. U sovet jinoyat olamining eng taniqli va nufuzli vorlaridan biri bo'lib, 1980-90-yillarda Rossiya, AQSh va xalqaro jinoiy guruhlar ichida katta mavqega ega bo'lgan. U mafiyaga xos qat'iy intizomi va strategik fikrlashi bilan ajralib turgan. Yaponchik 80-yillarda Sovet ittifoqidagi kriminal dunyoda yetakchi bo'la boshlagan. U 90-yillarda AQShga borib, Nyu-Yorkda rus mafiyasining faoliyatini kengaytirgan. Xalqaro pul yuvish
operatsiyalarga boshchilik qilgan. Uning ta'siri nafaqat Rossiyada, balki AQSh va Yevropadagi jinoiy guruhlar o'rtasida ham sezilarli bo'lgan. U vorlar olamida katta obro'ga ega bo'lib, turli mafiyos guruhlar o'rtasidagi vositachi sifatida harakat qilgan. Uning so'zi jinoiy olamda katta ahamiyatga ega bo'lib, ko'plab kriminal kelishmovchiliklarni hal qilgan. Asosiy daromad manbai reket, noqonuniy qimor biznesi, xalqaro kontrabanda va pul yuvish operatsiyalaridan iborat edi. U AQShda bo'lgan davrda Rossiyadan kelgan jinoiy guruhlarni birlashtirishga harakat qilgan va mahalliy amerikalik mafiyozlar bilan hamkorlik qilgan. 1995-yilda AQShda tovlamachilik va jinoiy fitna ayblari bilan hibsga olinib, 9 yillik qamoq jazosini o'tagan. 2004-yilda u Rossiyaga qaytgach, u yerda ham o'z nufuzini saqlab qolishga harakat qilgan. Yaponchaga raqiblari va unga qarshi chiqqanlarni shafqatsiz jazolash bilan tanilgan. U o'z obro'sini himoya qilish uchun har qanday vositalarni ishga solgan va unga qarshi bo'lganlar sirli ravishda yo'q qilingan. U kriminal olamda tartibni saqlash uchun qat'iy qoidalar joriy qilgan va unga bo'ysunmaganlar og'ir jazolangan. Uning asosiy dushmanlaridan biri Det Hasan bo'lgan. Ular o'rtasidagi qarama-qarshilik ham Rossiya jinoyat olamini ikkiga bo'lib yuborgan. Det Hasan Rossiya ichkarisida o'z ta'sirini kengaytirishga harakat qilgan bo'lsa, yaponchik xalqaro miqyosda ishlagan va bu ikki yetakchi o'rtasida keskin raqobat yuzaga kelgan. Bundan tashqari AQShda u federal qidiruv byurosi va mahalliy mafiyos guruhlar tomonidan ham bosim ostida bo'lgan. Amerikalik jinoyat sindikatlari bilan kelishmovchiliklar uning Nyu-Yorkdagi faoliyatini murakkablashtirgan. Yaponchik 2009-yil 28-iyul kuni Moskva shahrida otib ketilgan. U restorandan chiqqan paytda snayper tomonidan og'ir yaralangan va shifoxonada vafot etgan. Bu qotillik ortida Det Hasan va uning tarafdorlari turgani taxmin qilinadi. Chunki ular yaponchikning Rossiya jinoyat olamida yanada ta'sirli bo'lishidan xavotirda edi. Uning o'limidan so'ng Rossiya jinoyat olamida yana kuchli bo'linish yuz berdi. Vorlar o'rtasida yangi nizolar avj oldi. Shunga qaramay yaponchikning nomi jinoiy dunyoda hanuzgacha katta hurmat bilan tilga olinadi. Haqiqiy kuch bu mushtda emas, balki so'zda. To'g'ri so'z 1000 ta mushtdan ko'ra kuchliroq zarba bera oladi. Sanab o'tilganlar Rossiyaning eng kuchli vorlari hisoblanadi. Ular nafaqat SNG davlatlari, balki Amerika va Yevropaga ham yetib borgan. Endi 3 ta asosiy eng qudratli mafiyalar va ularning ta'sir doirasini ko'rib chiqamiz. El Azul. Asl ismi Juan José Esperagosa Moreno. 1949-yilda Meksikaning Sinaloa shtatida tug'ilgan. U Meksika narko kartellari ichida eng zukko va strategik mafiyozlardan biri hisoblangan. Sinaloa karteli va Guadalajara kartelining asosiy rahbarlaridan biri bo'lib, narko imperiyani nazorat qilgan. Meksikadagi eng qudratli kartellardan biri bo'lgan Sinaloa karteli rahbariyatiga kirgan. U boshqa narkobaronlar singari shafqatsiz emas, balki diplomatik yondashuv bilan tanilgan va turli kartellar orasida vositachilik qilgan. Asosiy daromadi kokain, metamfetamin va geroin savdosi orqali kelgan. U ko'proq kelishuv orqali muammolarni hal qilgan, lekin unga qarshi chiqqan dushmanlarini sirli ravishda yo'q qilgan. U 2014-yilda yurak xurujidan vafot etgani haqida xabar berilgan, ammo uning o'limi rasmiy tasdiqlanmagan va ko'plab odamlar u hali ham tirik deb hisoblaydi. Al Capone. To'liq ismi Alfonso Gabriel Capone. 1899-yilda AQShning Bruklin, Nyu-York shtatida italyan muhojirlar oilasida tug'ilgan. U 1920-30-yillar oralig'ida Chicago mafiya imperiyasining yetakchisi bo'lib, AQSh tarixidagi eng mashhur gangsterlardan biri sifatida tanilgan. Al Capone Chicago to'dasi deb nomlangan mafiya guruhini boshqargan va shahar jinoyat dunyosida mutlaq hukmron bo'lgan. U korrupsiya orqali politsiya va siyosatchilarni sotib olib, noqonuniy alkogol biznesini nazorat qilgan. 1920-yillarda quruq qonun alkogol taqiqlangan davr unga juda katta boylik va kuch olib kelgan. Asosan spirtli ichimliklarning noqonuniy savdosi, qimor biznesi, reket va prostitutsiya orqali katta miqdorda daromad olgan. Uning karteli yiliga taxminan 100 million dollargacha daromad qilgan. Bu hozirgi hisob-kitoblar bo'yicha milliardlab dollarga teng. Al Capone o'z raqiblarini shafqatsiz yo'q qilgan. Uning eng mashhur jinoyatlaridan biri Valentin kuni qirg'ini. 1929-yil 14-fevral. Mafiyos to'dasi Bugs Moran guruhi a'zolari Chicagoda qonga botirilgan. Al Caponega qarshi chiqqan shaxslar yo o'ldirilgan yo g'oyib bo'lgan.
Bagis Maran Chikagodagi raqib mafioz edi. Al Capone esa uning odamlarini qatl qildirgan. Al Caponega qarshilar yana Elios nisbatiga bo'lmaydiganlar guruhi, AQSh hukumati va politsiyachilarining unga qarshi maxsus guruhi. U 1931-yilda soliq to'lashdan bo'yin tovlash aybi bilan qamalgan va 11 yil qamoq jazosiga hukm qilingan. U 1939-yilda Alcatraz qamoqxonasidan ozod etilgan, lekin sog'lig'i yomonlashganligi sababli faoliyatini davom ettira olmagan. 1947-yil 25-yanvarda Florida shtatida sifilis kasalligidan vafot etgan. Uning merosi va hayoti bugungi kungacha mafiya haqidagi eng mashhur tarixiy hikoyalardan biri bo'lib qolmoqda. Pablo Escobar. To'liq ismi Pablo Emilio Escobar Gaviria. 1949-yilda Kolumbiyaning Rio Negro shtatida tug'ilgan. U Medellin karteli asoschisi bo'lib, tarixdagi eng boy va qudratli narkobaronlardan biri hisoblanadi. 1980-yillarda u jahondagi kokain savdosini 80% dan ortig'ini nazorat qilgan va dunyodagi eng ta'sirli jinoyatchiga aylangan. Escobar faqat Kolumbiyada emas, balki AQSh, Yevropa, Lotin Amerikasida ham katta ta'sir kuchiga ega bo'lgan. Uning karteli har kuni 15 tonnagacha kokain yetkazib bergan. U siyosatchilarni sotib olish, dushmanlarni yo'q qilish va aholiga yordam berish orqali xalq qahramoni sifatida ko'rinishga harakat qilgan. Asosiy daromad giyohvand moddalar savdosi orqali kelgan. Uning boyligi taxminan 30 milliard dollar bo'lgan. Hozirgi hisob-kitoblarga ko'ra bu 100 milliard dollardan oshib ketadi. U shunchalik ko'p pul ishlaganki, ortiqcha naqd pullarni yerga ko'mib qo'ygan yoki yoqib yuborgan. Pablo Escobar dushmanlariga nisbatan o'ta shafqatsiz bo'lgan. U politsiya va davlat amaldorlariga nisbatan pul yoki o'q taktikasini qo'llagan. Ya'ni ularni yo sotib olgan, yo o'ldirgan. U minglab politsiyachilar, sudyalar va jurnalistlar va siyosatchilarni qatl qildirgan. 1989-yilda Avians yo'lovchi samolyotini portlatib, 100 dan ortiq kishining o'limiga sababchi bo'lgan. Uning eng asosiy dushmani hokimiyat edi. Kolumbiya hukumati Escobarni yo'q qilish uchun AQShdan yordam olgan. Pepes unga qarshi sobiq mafiozlar va politsiyachilar tomonidan tuzilgan guruh. Cali karteli uning raqiblari bo'lib, Escobarni yo'q qilishda rol o'ynagan. U 1993-yil 2-dekabr kuni Medellin shahrida Kolumbiya maxsus kuchlari tomonidan otib o'ldirilgan. U uydan qochishga urinayotgan paytda politsiya tomonidan otib tashlangan. Uning o'limidan so'ng Medellin karteli parchalanib ketdi va Kolumbiyadagi narko imperiya boshqa kartellar qo'liga o'tdi. Pablo Escobar tarixdagi eng badavlat jinoyatchi sifatida hamon mashhur bo'lib qolmoqda. Do'stlaringni yaqin tut, dushmanlarni esa ulardan ham yaqinda. Mafiyalar va vorv-zakoniylar o'rtasidagi ziddiyatlar asosan ularning mafkurasi va ish usullaridan kelib chiqqan. Vorlar qattiq qoidalarga amal qilib, hokimiyat va rasmiy bizneslardan uzoq yuradi. Mafiya esa aksincha, siyosatchilar organ bilan yaqin munosabat qilib, pul topish uchun hamma imkoniyatlardan foydalanadi. 1990-yillarda SSR parchalangach, vorlarning ta'siri zaiflashdi. Ularning o'rniga yangi zamonaviy mafiyalar paydo bo'ldi. Ular vorlarning qoidalariga bo'ysunmasdan harakat qila boshladi. Ayniqsa sobiq KGB va huquq-tartibot organlari vakillaridan chiqqan jinoyatchilar vorlarga qarshi kurashib, ularning hududlarini egallay boshladi. Rossiya va Gruziyada vorlar va mafiyalar o'rtasida ko'plab qonli urushlar bo'lib o'tdi. 2000-yillarda Gruziya vorlarni yo'q qilishga harakat qilib, ularning ko'pchiligini qamoqqa tashladi yoki mamlakatdan quvib chiqardi. Rossiyada esa mafiyalar vorlarni siqib chiqarish uchun hukumat bilan yashirincha hamkorlik o'rnatdi. Ayniqsa 2010-yillarda Rossiyada vorlar va mahalliy mafiya klanlari o'rtasida yirik to'qnashuvlar yuz berdi. Hukumat esa mafiyani qo'llab-quvvatlab, vorlarning ta'sirini kamaytirishga urindi. Vorv-zakoniya tizimi eng gullab yashnagan davri 1970 va 90-yillar hisoblanadi. Shu yillar oralig'ida SSRda vorlar juda kuchli edi. Ular qamoqxonalarda va tashqarida ham juda katta ta'sirga ega bo'lib, jinoyat dunyosini to'liq nazorat qilgan. Davlat ham ularning ta'sirini kamaytira olmagan. 1980-yillarning oxiri 90-yillarning boshi SSR zaiflashgani va tartibsizlik kuchaygani sababli vorlar yanada boyidi. Davlat nazorati sustlashganidan foydalanib, ular noqonuniy biznes va kontrabanda orqali katta daromad ko'rdi. Vorlar hukumat zaiflashganda hududlarni nazorat qila boshladi. Rossiya, Gruziya va boshqa postsovet davlatlarida mafiya guruhlari bilan birga ishlash yoki ularga qarshi kurashish boshlandi. Shu davrda eng mashhur vorlar paydo bo'ldi. Jumladan Det Hasan
yaponchik Shakro Maladoy va boshqalar. 2000-yillarga kelib Rossiya va postsovet davlatlari vorlarga qarshi kurashishni kuchaytirdi. Ayniqsa Gruziya ularni mamlakatdan siqib chiqardi. Rossiya esa Kreml mafiyalari bilan ishlay boshladi va vorlarning ta'sirini kamaytirdi. Bugungi kunda mafiya guruhlari siyosiy va iqtisodiy tizimga chuqur singib ketgan va katta moliyaviy ta'sirga ega. Vorlar esa avvalgidek kuchli emas va asosan qamoqxona madaniyatining ramzi sifatida qolmoqda. Ularning o'rnini hukumat bilan ishlaydigan zamonaviy mafiyalar egallagan. Eng xavfli odam yo'qotadigan hech narsasi bo'lmagan odam. 1990-yillarda SSR parchalangach Rossiya jinoiy dunyosida bo'shliq paydo bo'ldi va bu xalqaro mafiyalarga katta yo'l edi. Amerika, Yevropa va Kolumbiya mafiyalari Rossiyaga kirishga harakat qilgan, lekin Rossiyaning vorv-zakonilari va mahalliy mafiyalar ularga qarshilik ko'rsatgan. 1990-yillar Kolumbiya kartellari Pablo Escobar va Cali karteli Rossiya orqali giyohvand moddalar savdosini yo'lga qo'ymoqchi bo'ldi. Ular Rossiya jinoyatchilari bilan aloqa o'rnatib, yangi bozor yaratishga harakat qildi. Rossiyadagi vorlar giyohvand moddalarga salbiy munosabatda bo'lgani uchun kartellarning ta'sirini cheklashga harakat qildi. Lekin mahalliy mafiyalar Kolumbiya kartellari bilan ishlashni boshladi. Amerika mafiyasi Cosa Nostra va Gambino klanlari 1990-yillarda Rossiyaga kirishga urinib, qurol va narkotik savdosini yo'lga qo'ymoqchi bo'ldi. Rossiya vorlari ularga to'liq kirishga ruxsat bermadi, chunki vorlarning an'anaviy qoidalariga ko'ra mahalliy hududni chet el jinoyatchilariga topshirish mumkin emas edi. Natijada amerikalik mafiyalar Rossiya jinoyatchilari bilan bevosita ishlash o'rniga mahalliy mafiyalar bilan yashirin kelishuvlarga kirdi. Yevropa mafiyalari Italiya, Albaniya va Serbiya Rossiyaga kirishga harakat qilgan, lekin ular asosan giyohvand moddalar, qurol savdosi, odam savdosi, kontrabanda orqali Rossiyada o'z faoliyatini kengaytirishga harakat qilgan. Vorlar Yevropa mafiyalariga cheklangan faoliyat yuritishga ruxsat bergan, lekin ularga hududiy nazorat berilmagan. Aksi bo'lgandek, Rossiyadagi vorlar ham chetga chiqishga harakat qilgan va bu turli mafiyalar bilan to'qnashuvlarga sabab bo'lgan. Ayniqsa 1990-yillarda va 2000-yillarda Rossiyadagi vorlar chet elda o'zlarining ta'sirini kuchaytirishga harakat qilgan. Dunyoda ikkita yo'l bor, biri vorlarniki, biri hammaniki. Qaysi yo'lda yurishingni o'zing hal qil. 1990-yillar SSR parchalangach Rossiyadagi vorlar Germaniya, Ispaniya, Italiya va Fransiyaga chiqib, yirik moliyaviy sxemalarni nazorat qilishni boshlagan. Ayniqsa rossiyalik jinoyatchilar Yevropa banklari orqali pul yuvish bilan shug'ullangan. Italiyada Cosa Nostra va Camorra guruhlari rossiyalik vorlarni to'g'ridan-to'g'ri o'z hududlariga kiritmagan. Italiyada ham faqat moliyaviy operatsiyalar bo'yicha hamkorlik qilish imkoniyati bo'lgan, lekin bevosita nazorat olishga ruxsat berilmagan. 2000-yillarda rossiyalik jinoyatchilar va Italiya mafiyasi o'rtasida Ispaniyada noqonuniy biznes ustidan nazorat qilish masalasida ziddiyatlar bo'lgan, lekin Rossiya vorlari Yevropada asosiy jinoyat bozorini egallay olmagan. Rossiyalik jinoyatchilar AQShda 1980-yillardan boshlab sezila boshlagan. Ayniqsa Brighton Beach, New York hududida rus mafiyasi shakllangan. Bu yerda ular asosan noqonuniy moliyaviy sxemalar, kontrabanda va firibgarlik bilan shug'ullangan. AQShda rus jinoyatchilariga oldindan shakllangan Italiyan mafiyalari qarshilik ko'rsatgan. Rossiyalik jinoyatchilar bevosita mafiya bilan urush qilmagan, lekin moliyaviy jinoyatlar va firibgarlikda ularga raqobat tug'dirgan. Rus jinoyatchilari AQShda mustaqil ishlashga harakat qilgan va moliyaviy jinoyatlar bo'yicha muayyan darajada muvaffaqiyatga erishgan, lekin hududiy boshqaruv tizimida ular kuchsizroq bo'lgan. 1990-yillarda rossiyalik jinoyatchilar Kolumbiya va Meksikadagi kartellar bilan hamkorlik o'rnatishga harakat qilgan. Ayniqsa qurol savdosi va narkotiklarni Rossiya va Yevropaga olib o'tish bo'yicha bitimlar tuzilgan. Pablo Escobar va boshqa kartellar rossiyaliklar bilan faqat biznes aloqalarida ishlagan, lekin ularni Lotin Amerikasidagi nazorat tizimiga kiritmagan. Rossiyalik vorlar Kolumbiyada mustahkam o'rnashib olmagan, lekin ularning ba'zilari qurol savdosi orqali yirik daromad qilgan. 2000-yillardan boshlab Rossiya vorlari Dubay va Turkiyada o'z aktivlarini joylashtira boshladi. Xitoy va Yaponiyaning mahalliy mafiyalari, triadalari va yakudza bilan biznes aloqalari o'rnatishga harakat qilgan, lekin bu hududlarda ham ular deyarli mustahkam o'rnashmagan.
Rossiya vorlari xalqaro miqyosda chiqishga harakat qilgan, lekin tashqi mafiyalar ularga hududiy nazorat bermagan. Ular Rossiyaga kirishga harakat qilganda ham faqat vorlarning ruxsati bilan ish qilgan. Biz tarixga nazar soldiki, vor v zakoni va mafiyalarning kelib chiqishi, ularning eng kuchli vakillari o'rtasidagi qoidalar haqida bilib oldik. Lekin bitta savol hanuz ochiq qolmoqda. Eng qudratlisi kim? Agar biz mafiyani olsak, bu tizim asosan oila, qonun va an'analar asosida shakllangan. Yillar davomida davlat tizimiga singib ketgan. Sitsiliya, Cosa Nostra yoki Amerika mafiya klanlari kabi guruhlar dunyoni yashirin boshqarish darajasiga yetgan. Mafiya har doim dunyoviy kuchlar bilan ishlashni afzal bilgan. Siyosatchilar, politsiya va biznes olami bilan murosa qilib ta'sirini mustahkamlab borgan. Vor v zakoni esa butkul boshqa mafkura asosida qurilgan. Ularning qonunlari keskinroq. Davlat bilan hamkorlik qilish qat'iyan man etilgan. Oila qurish, shaxsiy mulk orttirish yoki hukumat bilan ishlash mumkin emas. Aynan shu qat'iy qoidalar ularning xalqaro jinoyat imperiyasiga aylanishiga to'sqinlik qilgan. Vorlar Rossiya va postsovet hududlarda hukmronlik qilgan bo'lsa-da, mafiyadek global darajada kuchli tizimga aylana olmagan. Bugungi kunda vorlar ham mafiyalar ham o'zgargan. Ko'pchilik vorlar an'anaviy qoidalarni buzib boylik orttirgan. Ba'zilari esa siyosat va biznesga kirib borgan. Shu bilan birga mafiya ham avvalgidek yopiq tizim bo'lmay, korrupsiya va global iqtisodiy o'yinlarga aralashgan. Shunday qilib, agarda gap jinoiy tuzilma sifatida ta'sir doira haqida ketsa, mafiyalar ancha global va qudratli bo'lib chiqqan. Ammo agarda gap jinoyatchilik mafkurasining kuchi va mafiyaviy an'analarni qat'iy saqlab qolish haqida ketsa, vor v zakoni eng og'ir sharoitda ham o'z qoidalarini saqlab qolgan yagona jinoyat tizimidir. Shunday ekan, oxirgi xulosa shuki, agar siz global ta'sir, boylik va hukumat tizimiga kirish nuqtai nazaridan qarasangiz, mafiyalar kuchliroq. Agar qat'iyat va jinoyatchilik mafkurasining sof shaklida saqlanib qolishiga qarasangiz, vor v zakoni. G'oliblarni aniqlashni sizga qoldiramiz. Sizningcha eng kuchlisi qaysi biri? Fikringizni albatta kommentariyaga yozing. Video qiziqarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi video nima haqida chiqishini xohlaysiz? Uni ham albatta kommentariyaga yozing. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.